insonni ichidan kemiradigan insondagi eng katta viruslardan bittasi bu hasad bu. Hasad bu qarshingizdagi insonning ne'matlarini yo'q bo'lib ketishini xohlashingiz. Havas chizsa havas o'sha narsa o'zingizda bo'lishini ham xohlash. Hasad hech qachon insonni yuksaltirib olmaydi, rivojlantirmaydi, balki faqat oyog'idan tortadi. Havas chizsa havas o'sha qarshingizdagi insonning ne'matlarini sizda bo'lishini ham xohlashingiz. Bu havas insonni harakatga undaydi va insonni rivojlantiradi. Hasad insonni oyog'idan tortadi, harakatdan to'xtatib qo'yadi. Hasad bu insonni instinktidan kelib chiqqan hayvoniy bir xohishda bu. Chunki instinktlar bilan harakat qiladigan faqat hayvon. Chunki hayvonda aql yo'q, faqat instinktlar bilan harakat qiladi. Inson ham mana shu instinktlar bilan harakat qilsa, hasad bilan harakat qilsa, xuddi hayvon bilan bir xil bo'lib qoladi. O'shaning uchun inson faqat havas qilish kerak va Allohdan so'rash kerak. Hasad shunaqa zaharki, inson hammadan qizg'onib, hech kimda bo'lishini xohlamaydi, lekin oxirida o'zi ichib o'ladi. Shunaqa zahar hasad. Hasad bu ichki dushmanlikda. To'g'ridan to'g'ri dushmanlik qila olmaysiz, qiynalib ketasiz, ichkaridan dushmanlik qilgingiz keladi. Uni muvaffaqiyatlari yo'q bo'lib qolishini xohlaysiz. Havasda-chi desa, havasda siz ham shunaqa rivojlanib ketishingizni xohlaysiz. Qarshingizdagi odam